Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari, bugungi videoroligimiz ham sizlar uchun manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Ushbu video orqali siz Cobalt avtomobilini avtokreditga olish haqida ma'lumot olishingiz, shuningdek, uning oylik to'lovi qanchadan tushishi haqida ham bilib olishingiz mumkin. Demak, boshladik. Iloji boricha sizlarga maksimal darajada to'liq ma'lumot keltirishga harakat qilaman. Demak, kredit shartlari haqida gapiradigan bo'lsak, kredit muddati 36 oyni tashkil etadi. Agar siz avtomobil narxining 30% ini to'lasangiz, yillik foiz stavkasi 24% dan. Boshlang'ich badalning 40% ini to'lasangiz, yillik foiz stavkasi 23% dan. Boshlang'ich badalning 50% ini to'laydigan bo'lsangiz, yillik foiz stavkasi 22% dan avtomobilni bank krediti asosida xarid qilishingiz mumkin. Bunda imtiyozli davr 3 oyni tashkil etadi. Shu o'rinda bir narsa haqida aytib o'tmoqchiman. Kredit muddatlarining turlichaligiga sabab avtomobil markalarining turlichaligidadir. Ya'ni, misol uchun, Cobalt avtomobilini 36 oy muddatli to'lovga xarid qilsangiz, Gentra avtomobilini 24 oylik muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Bu albatta misol uchun keltirildi. Kredit muddati 24 oy, foiz stavkasi, boshlang'ich badal 40% ni to'lasangiz 21% dan. Boshlang'ich badal 50% ni to'laydigan bo'lsangiz 20% dan avtomobilni xarid qilishingiz mumkin. Bunda imtiyozli davr 2 oyni tashkil etadi. Kredit muddati 12 oy, boshlang'ich badal 50% va yillik foiz stavkasi 19% dan. Kredit summasi avtosalon bilan tuzilgan shartnomada ko'rsatilgan summa. Qo'shimcha shartlar: kredit 18 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan daromadga ega O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga ajratiladi. Kredit evaziga xarid qilingan avtomobil garovga qabul qilinguniga qadar boshlang'ich badal bank filialida ochilgan Avtofond jamg'arma hisob raqamida saqlanadi. Kredit evaziga xarid qilingan avtotransport vositasini boshqarish, undan foydalanish huquqini transport egasining yaqin qarindoshlaridan tashqari boshqa shaxslarga o'tkazish bank ruxsati bilan amalga oshiriladi. Keyingi band kerakli hujjatlar, ya'ni avtokreditni rasmiylashtirish uchun talab etiladigan hujjatlarga to'xtalib o'tsak. Qarz oluvchining pasporti yoki shaxsini tasdiqlovchi boshqa hujjat. Ish joyidan olingan daromadni tasdiqlaydigan belgilangan tartibda rasmiylashtirilgan ma'lumotnoma. Ishlab chiqaruvchining rasmiy dileri bilan avtotransport vositasini sotib olish yuzasidan tuzilgan shartnoma. Kredit qaytarilishi ta'minotiga doir hujjatlar. Keling, misol tariqasida Cobalt avtomobilini xarid qilganimizda oylik to'lov qanchadan tushishi haqida qisqacha hisob-kitob qilamiz. Buning uchun kalkulyator bo'limiga o'tamiz. Hozirgi kunda Cobalt avtomobilining avtosalonlarda 97 million 83 ming so'mlik komplektatsiyadagi turi mavjud. Demak, summaga 97 million 83 ming so'mni kiritamiz. Kredit muddati 36 oyni tashkil etadi. Boshlang'ich badal, agar siz 30% ni to'laydigan bo'lsangiz, sizga oylik to'lov 40% ni to'laydigan bo'lsangiz, nisbatan kamroq, 50% ni to'laydigan bo'lsangiz, yana ham kamroq tushishi mumkin. O'zingiz xarid qilmoqchi bo'lgan avtomobil narxini kiritib ham bu yerdan oylik to'lov haqidagi ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bank shuni eslatib o'tmoqda. Hisob-kitob yalpi ko'rinishga ega. Oylik to'lovning aniq summasi bank tomonidan ariza ko'rib chiqilganidan so'ng aniqlanadi. Demak, hisoblash tugmachasini bosamiz va bizga taxminiy oylik to'lovning summasi kelib chiqadi. Bunda oylik to'lov summasi 2,666,190 so'mni tashkil etmoqda. Agarda siz avtomobilning boshlang'ich badal sifatida 40% pulini to'laydigan bo'lsangiz, unda yuqorida aytib o'tilganidek nisbatan kamroq bo'ladi, ya'ni 2,254,833 so'mdan tashkil etmoqda. Bu ham taxminiy hisob-kitob bo'lib, to'liq ma'lumotni bankning filiallaridan olishingiz mumkin. Agarda siz avtomobilning boshlang'ich badal sifatida 50% ni to'laydigan bo'lsangiz, oylik to'lov yanada ham arzonroq bo'lib, 1,853,821 so'mdan oylik to'lov amalga oshirishingizga to'g'ri keladi. Yana bir bor ta'kidlab o'taman, bu hisob-kitoblar taxminiy hisob-kitoblardir. To'liq hisob grafigini siz bank bilan shartnoma tuzganingizdan so'ng olishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi videorolik qisqacha bo'lgan bo'lsa-da, sizlarga manzur bo'ldi degan umiddaman. Kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmachasini bosing. Xayr, salomat bo'ling.